Poytaxtimizda Sog'liqni saqlash vazirligi Virusologiya ilmiy tadqiqot instituti tomonidan Ozarbayjon gastroenterologlari va gepatologlari assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda virusli gepatitni bartaraf etish bo'yicha milliy dasturlarning xalqaro tajribasi mavzuida ilmiy amaliy anjuman o'tkazildi. Unda yurtimizdagi soha vakillari bilan birgalikda Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya, Xitoy, Germaniya, Turkiya, Shveysariya, Ozarbayjon, Hindiston, Misr, Gruziya, Singapur, Pokiston, Mongoliya, Filippin, Qozog'iston kabi qator mamlakatlardan taklif etilgan xorijiy ekspertlar ishtirok etishdi. O'zbekistonga 7-bor kelishim. Yurtingiz gepatologlari bilan 26 yildan beri hamkorlik qilib kelaman. Shu bois bu yerda ushbu soha izchil rivojlanib borayotganiga bevosita guvohman. Ayniqsa, keyingi yillarda bu borada ijobiy o'sish kuzatilmoqda. Mamlakatingizda aholining kasalliklar haqidagi xabardorligini oshirish, xorijiy klinika va markazlar bilan hamkorlikni rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Virusli gepatitga barham berish borasida salmoqli yutuqlar qo'lga kiritilyapti. Ta'kidlanishicha, prezidentimizning 2022 yil ayrim dolzarb virusli infeksiyalar tarqalishiga qarshi kurash chora-tadbirlarini takomillashtirish to'g'risidagi qarori bilan virusli gepatitlarning B va C turlarini erta aniqlash uchun respublikaning barcha hududlarida skrining tekshiruvlarini o'tkazish va kasallikni davolash qamrovini oshirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Skrining tekshiruvlarida virusli gepatitning C turi aniqlangan bemorlar davolash jarayonida dori vositalari bilan bepul ta'minlanmoqda. Bu esa Jahon Sog'liqni saqlash tashkilotining 2030-yilgacha respublikaning gepatitning C turini bartaraf etish va B turini kamaytirish maqsadlariga erishish imkonini yaratmoqda. Anjumanda xalqaro ekspertlar ham O'zbekistonda gepatitning oldini olish va uni bartaraf etish bo'yicha salmoqli ishlar amalga oshirilganini e'tirof etdi. Jumladan, prezidentimizning 2022-yildagi tegishli qaroriga asosan biz 2 million nafarga yaqin fuqaroni virusli gepatitning B va C turlariga skrining tekshiruvidan o'tkazdik. Xastalik erta davrda aniqlangan 70 ming nafardan ortiq bemorlar butunlay shifo topdi. Bu esa ularning kelgusida ehtimol jigar sirrozi yoki saratoni bilan kasallanishining oldini oldik degani. Ma'ruzachilar dunyoda, shuningdek O'zbekiston infeksion xizmatining eng muhim yo'nalishlariga alohida to'xtalib o'tdilar. Xorijiy ekspertlar o'z davlatlaridagi gepatitning B turini bartaraf etish dasturlari bilan tanishtirishdi. Shuningdek, gepatitning C turini davolashdan keyingi uzoq muddatli natijalar, surunkali delta gepatitga qarshi ishlab chiqilayotgan davo choralari haqida so'nggi ma'lumotlar, bemorlarni kasallik bosqichiga qarab davolash tajribalari bilan bo'lishdilar. O'zbekistonlik hamkasblarim va boshqa mamlakatlar vakillari bilan tajriba almashish biz uchun juda muhim. Virusli gepatit sog'liqni saqlashning asosiy muammosi bo'lib, bunday anjumanlar aholining xabardorligini oshirish, test dasturlarini rivojlantirish va davolanish imkoniyatlarini kengaytirishda muhim vosita hisoblanadi. Odamlar tekshiruvdan o'tish, davolanish va tiklanish imkoniyati haqida bilishlari kerak. Anjuman doirasida dori vositalari, tibbiyot va laboratoriya asbob-uskunalarini ishlab chiqaruvchi yetakchi kompaniyalar ishtirokida ko'rgazma ham bo'lib o'tdi.